Ana bu pulnu al. Yeğenine Jonathan'a. Al. Beş yıl. Beş yıl biror marta pul jo'natmagan odam. Endi beryapsizmi? Yo'q, men bu pulni olmayman. Xudo biladi, qaysi yo'l bilan topyapsiz. Undan ko'ra birga qaytsak yaxshi bo'lardi. Ol bu pulni. Keyin bu pulga harom yoki halol deb yozib qo'yilmagan shartlar bor. Menga sizni puliz emas, o'zingiz keraksiz. Nega uyga bora olmaysiz? Nega axir? Ilojim yo'q. Ishimni tashlab ketaman. Ish? Ha. Ish hamma joyda ham topiladi. Qodir aka, uyingizda ham ish yetarli. Qasr. Otangizdan qolgan 35 sut yerni o'zi ham olib qarasak, bir ro'zg'orga yetib ortadi-ku. Menga qara. Uyga borib men nima qilaman, ha? Men bu yerda topayotgan pulimni bu yerda menga hech kim bermaydi. Tushunarlimi? Hech kim bermaydi. Tomorqa deysan. Tomorqa endi. Siz meni tushunmaysiz. Men sizni nima uchun bu begona yurtlarda yurganingiz sababini bilaman. Siz menga uylanib, qishloqqa olib kelgach, oilamiz hech kimdan kam bo'lmasin dedingiz. Meni oldimda o'zingizni gunohkor his qildingiz, lekin Qodir aka, mana shu hislar evaziga baxt tushunchasi, oila, sevgi tushunchasi, badavlat bo'lish orzusi soyasida qolib ketdi Qodir aka. Bunda seni aybing yo'q, Shabnam. Hammasiga o'zim sababchi. Sen yaxshisi meni tinch qo'y. Men sizdan hech narsa so'ramagan edim. Ha, so'ramagan edim, lekin ota-ona bu qishloqqa yalang oyoqni ortidan ergashib bording deb sendan yuz o'girmaganda men shunaqa ahvolga tushaman. Ha? Keyin ular seni oq qilishdi, ko'p qilishdi. Men shu yo'lda topgan tutganimni biznesga tutdim. Ularga ko'rsatmoqchi edim. Men o'shanda siz bilan. Lekin xo'sh. Dunyoni naqadar burchagiga bo'lsa ham ketishga rozi edim. Men faqat sizni bilib Qodir aka. Bilaman. Bo'ldi, Shabnam, bilaman. Orzularimiz shu edi. Esizdanmi? Siz bilan qishloq hayotini o'zgartiramiz. Qishloqda ham yaxshi yashash mumkinligini odamlarga isbotlay olamiz dedik. Qanchadan-qancha rejalarimiz bor-da. Yoshlikdagi hoy-havaslar edi, Shabnam. Yoshlikdagi orzu havaslar edi, xolos. Qodir aka, qizingizni bo'yi cho'zilib ol. Faqat sizni so'raydi. 5 yil bo'ldi axir. 5 yildan beri sarsonsiz. Shuncha yil ichida bezos bo'lgur yo'lga qo'yilsa qo'yiladi-da. O'sha o'rin sayyorli ishonchli odamimisiz yoki... Bo'ldi, Shabnam. Irina Andreyevna. Xo'sh. Bu yerda Rossiyada menga yangi restoran ochib bermoqchi. O'ylab qo'ying. Bu yerda onangiz, qizingizni ko'rayapti. Joy qodir. Qishloqda men bilan birga qaytdik. Bormayman. Hozircha bormayman. Bormayman. Yo'lingizga termolaverib. Onangizni ko'zi xiralashib qoldi. Bir ko'zi ko'rmayapti. Men shunga kelyapman. Devday o'g'li tirik bo'la turib, yer bilan bitta bo'lib yotgan enamga achinaman. Lekin siz na farzand, na onaga achinasiz. Siz ayni bo'psiz. 5 yilda ko'zingiz ko'r, yuragingiz tosh bo'lib qoldi. Mayli, enamga o'zim qarayman. Tirik yetim qiziyam o'zim katta qilaman. Shabnam, sen pushaymonsan, ha? Menga turmushga chiqqaningga pushaymonsan, ha? Sen yaxshisi o'z oilangga, ota-onangni yoniga qayt. Bunisi ma'qul. Nimalar deyapsiz? Men sizdan
qismatim bilan bunchalar javob ustidan ko'raman deb o'ylamagandim. Koshki edir endi men o'z oilamga qaytolsam. Yo'q. Men oxirigacha boraman. Va o'z tanlagan yo'limdan qaytmayman. Shabnam!